aksiyani ko'tarilishi, pastga tushishi narxlarni nimaga bog'liq? Avval bilinglarki, kim bilmasa, aksiya umuman nima degani? Bu kompaniyaning dolyasini olibsizlar. Dolya. То есть Apple, Microsoft yoki rossiyskiy kompaniyalarmi, Gazprommi и так далее. Ular o'zini aksiyasini sotadi. O'zini kichkinagina dolyachasini sotadi. Siz shu dolyasini olsangiz, mana shu aksiyalar deyiladi. Aksiyasini sotib olsangiz, siz aksioner deb hisoblanasiz. Причем официально hisoblanasiz aksioner. Bu официальный dokument. Даже sizdagi bu dokumentni podark qilsa bo'ladi. Sizdagi bu dokument bolalaringizga o'tadi. Bu qanaqadir непонятный narsa emas, qayerdadir internetda narsa kitobda yo'q. Bu narsa даже по наследству ketadi. То есть misol uchun mana sizdagi, например, bolalaringizga недвижимость, uy, puy, mashina nasliyasi bo'ladi-ku. Aksiyalar ham xuddi shunday. Тоже автоматически наследство bo'ladi. Balkim siz eshitgandir, что mana qaysidir bolaga nasliyatga aksiyalar tushdi, nimalar tushdi, boy bo'lib ketdi dedi. Yoki nasliyatga kompaniya qoldi dedi. Nima degani nasliyatga kompaniya qoldi? U не всегда, что kompaniya bilan что odamga, bolasiga прям реально kompaniyaning o'zi qoladi, что aqd upravлять qiladi. Yo'q. U bolada aloqasi bo'lmashi mumkin. Dada bo'lsa kompaniyasiga. No, unda aksiyasi bor. O'zi shug'ullanmaydi biznes bilan. Просто aksiyani olib qo'ydi yoki podarka qildi и просто shu dolyasini olaveradi. Aksiyaning narxiga nima bog'liq? Birinchi bu yangiliklar, новостиlar, internetda, televizorda qanaqadir yangiliklar chiqdi, ekonomika haqida misol uchun. Yoki konkretno shu kompaniya haqida yangiliklar chiqdi. Все, aksiya ko'tarilishi mumkin yoki tushib ketishi mumkin. Yaxshi yangilik bo'lsa, новости bo'lsa, aksiyalar ko'tarilishi mumkin. Yomon yangilik bo'lsa, pastga tushishi mumkin. Shuning uchun новостиlarni постоянно tomosha qilib turish kerak. Новости именно shu kompaniyaga bog'liq новостиlar. Дальше kompaniyalar отчетность beradi. Nima degani отчетность? Mana misol uchun Apple отчетность chiqaradi. Mana bizda telefonlarimiz ko'proq sotilishi boshladi deb. Aslida yaxshi отчетность chiqsa, aksiyani, kompaniyaning aksiyasi ko'tarilishi mumkin. Или наоборот, qanaqadir kompaniya dedi, biza cho'tib bankrot bo'lamiz, продажаlarimiz susayib qoldi и так далее. Bu paytda aksiyaning narxi naborot tushib ketishi mumkin. Yana bunga bog'liq odamlarning, investorlarning настроенияsi. То есть, aksiyaning narxi qanday влиять qiladi? Agar ko'p investorlar aksiyani sotib olsa, aksiyaning narxi oshib ketaveradi. Agar odamlar sotib olmasa, naborot sotib olsa, aksiyaning narxi tushib ketaveradi. Keyin ekonomический и политический situatsiyalar влиять qiladi. Misol uchun mana hozir Rossiyada boshqa hozir политический situatsiya bo'lyapti. Shuning uchun farqi yo'q. Kompaniya zo'rmi? Mumkin kompaniya вообще super effektivni, kompaniya boy bo'lishi mumkin. Lekin политический situatsiyada narxi tushib ketdi. И shuni so'g'ri ekonomika. Kompaniya zo'r bo'lishi mumkin. Lekin ekonomika, butun ekonomika hozir kriz bo'lsa, davlatda qiyinchilik bo'lsa, aksiyaning narxi tushib ketishi mumkin. Shuning uchun bitta narsa yo'q, bitta javob yo'q. Nimaga aksiya ko'tariladi yoki tushadi? Bitta совокупность faktorlar. Ana nechta har xil faktorlar rezultat beradi.